1989 yil 21-oktyabr. Bundan ro'parasi 30 yil muqaddam o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilgan edi. Ammo ushbu o'tgan yillar ichida o'zbek tili chindan ham davlat va xalq tili darajasiga erisha oldimi? Bugungi kunda uning mavqei qanday holatda qolmoqda? O'zbek tili davlat tili bo'lgan mamlakat ko'chalaridagi yozuvlarning aksariyat qismi boshqa tilda bitilganini ko'rish mumkin. Xo'sh, nega asosiy qismi o'zbek tilida so'zlashuvchi o'zbekistonliklar amalda ushbu tildan foydalanishni ma'qul ko'rmaydilar? Mutaxassislar o'zbek tilining bugungi kundagi mavqeini qanday baholaydilar? Tilshunoslikda shunaqa tushuncha bor, uzus deydi. Ya'ni har bir tilni ishlatilish doirasi uni uzusini tashkil qiladi. Shu jihatdan rus tili oldindan davlat tili, hujjat tili, qog'oz tili, madaniyat tili, savdo tili bo'lib kelgandi. O'zbek tili nima bo'lgan deylik, ko'cha tili bo'lgan yoki oila tili bo'lgan, shunaqa bir cheklanish bo'lgan. Badiiy adabiyot tili bo'lgan o'zbek tili masalan. Buni sabablariga, turli omillariga keladigan bo'lsak, bir qancha omillar bor. Ushlardan biri sifatida aytishimiz mumkinki, o'sha milliy til, ya'ni milliy til sifatida ko'rsatilgan mahalliy til mustamlaka davrida to'laqonli davlat tili vazifasini bajarmagan, funksiyalari cheklangan. Endi mustaqillikka erishgandan keyin uni o'zini qo'yib qo'ysa, o'zidan o'zi hamma sohani qamrab ololmaydi. Xalq, jamiyat, davlat o'rgangan, deylik, o'sha metropolian tiliga, masalan, rus tiliga o'rgangan, shunda ishlab, shunda gapirib o'rgangan, tabiiy ravishda shuni ishlatishda davom etadi. Uni siqib chiqarish uchun qanaqadir choralar ko'rish kerak. Agar siqib chiqarishni o'zi ahamiyati, mantiqi bo'lsa, masalan, hindlar shunaqa qaror kelganki, ingliz tilini siqib chiqarishdan foyda yo'q, bizaga u dunyoni ochadi deb davlat tili qilib belgilab qo'ygan. Tilni haqiqiy milliy til darajasiga olib chiqish keyin boshlanadi aslida. Mustaqillikdan keyin hamma jamiyatlar ham bunda muvaffaqiyatga erishmaydi. O'zbekistonda ham shunga o'xshagan vaziyat ketyapti. Qozog'iston, Qirg'izistonda ham shunaqa. Bu borada muvaffaqiyatga erishgan deb ayta olamiz. Kavkaz davlatlari, ya'ni Ozarbayjonda va Gruziyada rostdan rus tili siqib chiqarilgan. Misol keltirsak, Ozarbayjonda real 90-yillarda shunaqa ishlar amalga oshirilganki, hamma sohada Ozarbayjon tili kirib kelib, hozir ko'chada ruscha e'lon ko'rmaysiz. Shunga erishilgan. Endi shunga yarasha ish olib borilganda. Lekin yana bir jarayon ketyaptiki, O'zbekistonda umuman ta'lim darajasi tushib ketyapti. Mana shu ta'lim darajasi tushishi asnosida til ta'limi ham tushib ketyapti. Rus tili ham, o'zbek tili ham yaxshi o'qitilmayapti hozir O'zbekistonda. Mana shu jarayonda shunaqa bo'lyaptiki, mana ko'cha miqyosida o'zbek tili rus tilini siqib chiqaryapti. Chunki o'zbeklarni aksariyatini ona tili o'zbek tili. Uni maktabda o'rganmasa ham qanaqadir darajada biladi. Rus tilini lekin maxsus o'rganish kerak, to'g'rimi? O'zbek tilini ham rus tilini ham maxsus o'rganmasa qaysi til qoladi? O'zbek tili qoladi. Shu tabiiy ravishda ko'chada o'zbek tili rus tilidan ustun kelyapti. Lekin yuqoriroq darajada baribir rus tiliga ehtiyoj bor, rus tilini o'qigan kadrlarga ehtiyoj bor. Shuning uchun qanaqadir boshqa miqyoslarda, boshqa sohalarda rus tili o'zining mavqeini saqlab keladi. Endi uzoq istiqbolda qaraydigan bo'lsak, shunaqa bo'ladiki, bora-bora rus tili o'qitilmaydi, shunchaki rus tilida gapiradigan kadr qolmaydi. Buning natijasida davlat to'liq o'zbek tiliga o'tishga majbur bo'ladi. Biz shunchaki o'shani kutishimiz mumkin yoki bu jarayonni tezlashtirishimiz mumkin. Xullas, har qanaqasiga rus tili sekinlik bilan chiqib ketishi bu kutilayotgan prognoz. Lekin boshqa bir masala borki, shunchaki kutib tursak, bu bilan o'zbek tilini darajasi ko'tarilib qolmaydi. Ya'ni o'zbek tilini ta'limi ham yaxshi darajada emas. O'zbek tilini ham ta'limini yaxshilash kerak. O'zbek tilini ustida ham ishlash kerak. O'zbek tili ham ancha nima deydi? Bugungi zamonga moslashmagan tilda, adabiy til. Davlat tili to'g'risidagi qonunda ish hujjatlari, davlat qonunlari o'zbek tilida qabul qilinishi hamda o'zbek tilida e'lon qilinishi aytib o'tiladi. Ammo bugungi kunda davlat idoralaridagi o'zbek tilining mavqei qay darajada? Mahalliy jurnalistlar bu borada nima deydi? Endi o'zbek tilini davlat idoralaridagi obro'si baland yo past deyishdan oldin
konkretlashtirish kerak-da. Masalan, aynan qaysi davlat idoralari va har bitta davlat idorasini ish usuli, ish yuritishi o'ziga xos. U yerda shakllangan madaniyat boshqacha bir-biridan. Masalan, ayrim davlat idoralarida rus tili haqiqatan juda mustahkam o'rnashgan. Deylik, masalan, moliya iqtisod sohasidagi davlat idoralarida deyarli rus tilida. Ya'ni qaysidir mana asosan aholi bilan ishlaydigan, hali bandlikka o'xshagan boshqa bir vazirliklarda o'zbek rus aralash. Nima uchun 30 yil davomida o'zbek tili hali ham o'zini mavqeyiga, davlat tili mavqeyiga erisha olmadi deydigan bo'lsak, iroda yetishmagan. Ya'ni ma'lum ma'noda kuchli siyosiy iroda bo'lmagandir. Agar bo'lsa, buni o'tkazish tabiiy. Ya'ni agar kuchli tepadan iroda bo'ladigan bo'lsa, o'zbek tilida gapirishga, o'zbek tilini o'rganishga majburan ehtiyoj paydo qilinadi va odamlar davlat idoralarida ham boshqa joylarda ham gapirishga majburlanadi, o'rganadi, boshqa iloji yo'q. Ana o'sha ehtiyoj yo'q o'zbek tiliga. Endi bir tomoni nima uchun davlat hamon rus tilida qonun yozadi deydigan bo'lsak, o'sha qonun yozuvchilarni o'zi rostdan ham boy aytganimdek rus tilida qulayroq yozishadi. Bu bir. Ikkinchisi, boshqa davlatlarni qonunchiligidan ko'chirish qulay. Har qanday tilni rivojlanishi uchun, ommalashishi uchun unga ehtiyoj bo'lishi kerak. Shunchaki aholidan talab qilib bo'lmaydi odamlardan. Sen mana bu tilda gapir, mana bu tilda yoz. Nimaga sen o'zbek tilini bilmaysan? Deb bo'lmaydi. Odamlar o'ziga tili qulay tilda gaplashadi. Agar ehtiyoj bo'lsa, majbur bo'ladi o'rganishga, majbur bo'ladi rivojlantirishga. Agar o'zbek tili rivojlanmagan bo'lsa, yetarlicha majbur bo'linadi rivojlantirishga. Buning uchun ehtiyoj bo'lishi kerak. Siz rus tilida o'zbek tilini mutlaqo bilmasdan turib, vazirlikda, davlatning markaziy idorasida ishlashingiz mumkin bo'lgan holatda qanaqa qilib siz maktabda o'qiyurgan masalan rus zabon bola qanaqa qilib o'zbek tilini o'rganishga qiziqishi mumkin? U o'zbek tilini bilmasdan turib ham karyera qilish mumkinligini biladi. Mana shu bilimmi o'zi unga yetadi o'zbek tilini shunchaki bee'tibor qoldirish. O'zbekistonda istiqomat qiluvchi rus zabon aholining aksar qismi o'zbek tilini bilmasligi aytiladi. Xo'sh, ular nega o'zbek tilini o'rgana olmadi? Bunga ehtiyoj bo'lmadimi yoki sharoit? Bilasizmi, u hamma narsa shaxsga o'ziga bog'liq narsa, chunki masalan men o'zim rus zabon sifatida aytishim mumkin, masalan men bilaman o'zbek adabiy tilini ham va shivalargacha. Shashshoshki, men shu o'zimni o'rgangan tadqiqotim aytilik, ota bobolari ancha oldin kelgan aholilar, jumladan aytilik shu Chor hukumat davridan kelgan aholi bo'lgan avlodlari, hozirgi kunda ko'pchiligini jumladan men ham shu ko'rganlarimni o'zbek tilini mukammal biladiganlar juda ko'p. Lekin keyingi davr kelganlardagi avlodlar, aytilik 60-yildan keyin kelganlardiki, vaholanki o'sha bilmaydiganlar ham soni juda ko'p. Endi nima uchun o'sha davlat tili qabul qilinib 30 yil ichida o'rganmadi degan savol tug'iladi? Chunki aytilik o'sha bu aytilik shu bag'rikenglik siyosati bilan bog'liq bo'lsa kerak, chunki o'zbek xalqi juda bag'rikeng. Bilgan bo'lsangiz, agar shu bozorlarga borgan bo'lsangiz ham, masalan darrov o'sha o'ris rus zabon ekanligini payqasa bilmaslik uchun sotuvchi ham shu yerga masalan unga borib o'zbek tilida emas rus tiliga javob berishga harakat qiladi. Asosiy sababi shu bo'lsa kerak. Chunki nima aytilik, qat'iyan talab misoli o'sha tilda o'rganasan degan narsa yo'q. Lekin bir tomondan o'sha ajablanarli holat shundan iboratki, masalan o'sha Rossiyaga boradigan bo'lsak, rus tilini bilmaydigan odamni hozirgi kunda masalan O'zbekiston borgan odam farosh qilib ham olmaydi ishga, agar rasman kiradigan bo'lsa. Boshqa davlatda ham shu narsa. Ya'ni bizda o'sha talab qo'yilmagani uchun bemalol tilni bilmasa ham, davlat tili bo'lsa ham, har bir ishga qabul qilinishi ham, hech qanaqa to'sqin bo'lmasligi ham til o'rganmaslikka asosiy sabablardan biri bo'lsa kerak deb o'ylayman. Achinarli holat, chunki masalan aytaylik, menimcha shu mana yozuvlar barcha o'sha aytaylik reklama, aytaylik o'sha korxonalar nomini menimcha davlat tarafidan majburiy davlat tilida yozishga kerak. Mayli qo'shimcha kichkinaroq yo'q tagida yozsin, o'sha rus tilida yozadimi, ingliz tilida yozadimi yoki aytaylik o'sha boshqa tilda yozadimi, chunki masalan men hattoki Yevropaga o'xshab o'sha 25%dan ziyod agar shu boshqa millat aholi yashaydigan bo'lsa, ikkinchi rasmiy til sifatida uni foydalanishga ham tarafdorman. Chunki nima deydi, zotan o'sha imkoniyatlar bizda bor, lekin aytaylik o'sha
barcha o'sha lavha bo'ladimi, o'sha reklama bo'ladimi, majburiy tarzda o'sha o'zbek tilida bo'lishi shart. Kattaroq bo'lsin, pastak kichkinaroq yozsin. Rus maktablarga berish o'sha o'zbek millatiga mansub bo'lganlarniki. Chunki uni achinarli hol bu ham tan olish kerak. Men o'qigan paytimdan o'zim ham bilaman, chunki men rus maktabda o'qiganman. Rus maktabda ta'lim sifati o'zbek sinflariga berilayotgan ta'lim sifatiga qaraganda yuqori bo'lgan. Shu holam ma'lum bir darajada saqlangan, lekin shu masalan agar biz shu ona tilida aytaylik sifatli ta'lim bera oladigan bo'lsak, menimcha hech kim shu bolasini boshqa tilda o'qitsin deb bermasa kerak deb o'ylayman. Til o'zi faxrlanish kerak tildan. Shuni aytishim kerak, befarq qaramaslik kerak. Mayli, men qarshi emasman boshqa tilda ta'lim olgan taqdirda ham, lekin o'sha oilada shu ona tilda gaplashilib, ona tilni bilishi shart har bir odam. Chunki o'zi bilasizmi, mana tarixchi sifatida ham aytishim mumkinki, har qanday mustamlakachi birinchi qilmoqchi bo'lgan ish o'sha xalqni bo'ysundirib yo'q qilishga qaratadigan narsa bu assimilyatsiya qilish, ya'ni tilni yo'qotish. Ko'p hozir ham shu mavjud, ba'zi davlatlarda aytmayman, chunki masalan shu narsa bor, o'tmishda ham bo'lgan. Bu narsa ma'lum bir darajada genotsid desa ham atasa bo'ladi, chunki kulturni madaniy genotsid deyiladi. Chunki tilni yo'qotgandan keyin xalq avtomatik tarzda boshqa millatga aylanib qoladi. Chunki shuning uchun tilga befarq qaramasligimiz kerak.